Diqqat aholiga xush xabar. Boquvchisi xorijga ketgan oilalarga bir martalik moddiy yordam berilishi mumkin. Undan tashqari mehnat migrantlarining oilasida nogironligi bo'lgan a'zolariga dori-darmonlar ham beriladi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Endi boquvchisi xorijga ketgan oilalarga moddiy yordam berilishi mumkin. Shuningdek, mehnat migrantlarining nogironligi bo'lgan oila a'zolariga dori-darmon, nogironlik aravachalari kabilarini xarid qilishga ham bir martalik moddiy yordam taqdim etiladi. Bu bo'yicha hujjat boquvchisi xorijga mehnat migratsiyasiga ketgan fuqarolarning ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oila a'zolariga davlat tomonidan yordam ko'rsatish tizimini yaxshilash, yordamga muhtoj bo'lgan oilalar bilan manzilli ishlashni tashkil etishga qaratilgan. Xususan, joriy yilning 1-oktyabr boquvchisi xorijga mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan va ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimida ro'yxatda bo'lgan oilalarga bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari miqdorda bir martalik moddiy yordam berilishi rejalashtirilmoqda. Mablag'lar xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiruvchi shaxslarni qo'llab-quvvatlash hamda ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish jamg'armasi tomonidan taqdim etiladi. Moddiy yordam mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha tuman shahar hokimlari yordamchilarining yozma tavsiya nomasi asosida ajratiladi. Xorijda ishlayotgan fuqarolarning reyestrda ro'yxatda bo'lgan yoki temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftaridan biriga kiritilgan nogironligi bo'lgan oila a'zolariga dori-darmon, nogironlik aravachalari, eshitish apparatlari va ortopedik mahsulotlarni xarid qilish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari, ya'ni 1.7 million so'm miqdorda bir martalik moddiy yordam beriladi. Shuningdek, ular bilan birga istiqomat qiluvchi nafaqa yoshiga yetgan yoki birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan oila a'zolariga kasaba uyushmalari tizimidagi sanitariya va profilaktik davolanish muassasalariga bir martalik bepul yo'llanma taqdim etiladi. Mahallalardagi yoshlar yetakchilarining yozma tavsiya nomasi bilan reyestrda bo'lgan, daftarlardan biriga kiritilgan hamda mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolar bolalariga mavsumiy faoliyat yuritadigan oromgohlarga bepul yo'llanmalar beriladi. Yordam pullari va yo'llanmalar mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolar xorijda ish dasturiy majmuasida ro'yxatdan o'tgan bo'lsa beriladi. Buning uchun talabgor mazkur dasturiy majmuasi orqali murojaat qiladi. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi talabgorlardan elektron murojaat kelib tushgan vaqtdan boshlab 10 ish kuni ichida belgilangan talablarga javob berishini qo'shimcha hujjatlarni so'ramasdan tekshiradi. Shuningdek, hokim yordamchilari va mahallalardagi yoshlar yetakchilaridan yozma tavsiyanoma oladi. Eslatib o'tamiz, fikr va mulohazalar joriy yilning 27 iyuligacha qabul qilinadi. Hurmatli tomoshabinlar, videorolikka bittadan like bosib, o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring.